Assalomu alaykum, tog'a. Assalomu alaykum. Ye, jiyanlar, kelinglar, kelinglar. Sariq. Sariq tanishib, senki bunaqa. Uskaringni bor shularni. Bunaqa. Qaranglar, как раз mana ishni tugatib qo'yish kerak. Tez kiyiminglarni almashtirib chiqinglar. Choy ichmadingizmi? Qanaqa choy kiyim chiqadi? O'zi ozgina ishda bor. Ha, opa keldi arzandalar. Yo'q. Xavotir olavermang, ish qildirgan. Yotibdi maza qilib, dam olib. Mana shu mevalar taylarni chopish kerak. Mani qatordami? Qanaqa moli qator hammasini chopish kerak. Tog'a, buni oxiri ko'rmayapti-ku. Ha, ko'zing ko'rgan joyga chopib qolganini yana ko'rsataman. Taksi chaqirib qochamizmi? Navigatorni topolmaymiz bu joylarni. Eshityapman. Ha, shu qornimni g'uldir-g'uldir qilganini ham eshitsangiz yaxshi bo'lardi. Uxlama. O'zlarim o'sib ketdi. Charchadinglar, a? Behruz, akangdan qo'rqasan. Ey, otma akang ketay, otma. Agar aytaman tog'am turyapti deyman. Menga qara, ayangga aytmang, o'zim tovuq sho'rva qilib beraman, bo'ptimi? Yo'q, bellissimo pizza pizza yegim kelyapti. Ha, zo'r ekan. Tog'a, endi biz sekin qaytaversa ham bo'laveradi. Ha, qaytasan, ikki kalla shag'al kelyapti. Uy boshqatdan quramiz.